Bugün 23 aprel ve şimdi güzel, yem yeşil, çıralı manzarada biz navbattaki dehkonçilik işimizi amalga oshiryapmiz. Yani issiqxonalar loylash uchun loy tayyorlayapmiz. Ana bu hazır fakat tuproq soldik. Ayni paytda tuproqni o'zini aralashtiryapmiz. İlgari biz odatda doim fakat tuproqni o'zini aralashtirib shuni o'zini separdik. Aslında molni toza yangi go'ngini aralashtirsa yaxshi bo'ladi. Hozir uni ham qo'shamiz. Buning uchun molxonaga boraylik. Go'ng olib keldik, endi solamiz biroz. Ana. Hozir shuni aralashtirib olaylikchi. Yaxshilab aralashtiramiz. İçidagi qumoqlarni ketkizguncha yaxshilab ezg'lashimiz kerak bo'ladi endi buni. O'zi odatda boya aytganimdek biz faqat loyni o'zini yiltirib separdik. Biz tuprog'imiz yaxshi, yopishuvchanligi muammo bo'lmasdi, yaxshi soya beradi. Buni bitta kamchiligi shu. Yomg'ir yoqqanda yuvilib ketadi, yana qaytadan ustidan sep chiqish kerak bo'ladi. Ya'ni ba'zan shunaqa bo'lardi. Har 3-4 kunda qayta-qayta loylashimiz kerak bo'lardi yomg'ir ustimiz yoqqan paytda. Hop, bir urintiradigan joyi shu. Qolgani, ya'ni loy arzon, bepul hatto tuproq bor. Shunday qorib ozgina suyultirib sep chiqaverasiz. Har qanaqa sharoitda buni qilsa bo'ladi. Hozirgidek molni go'ngini solinishi u ustida yaxshiroq yopishib turishini ta'minlaydi. Ya'ni unchamchaga yuvilmaydi yomg'irda, bu ustunligi shu. Faqat biz bir yilda 2 mavsum ekkanligimiz uchun kuzgi mavsumda yangi kelgan ko'chatlar hali tez o'sib ketmasin degan ma'noda boshida hali ozgina soyalatib tomirib olgandan keyin yuviladi soyasi ustidagi. O'sha payt yuvish qiyin bo'lib qoladi. Go'ngli aralashmani sepgan bo'lsangiz, bitta muammosi shu. O'shaning uchun biz odatda shu go'ng qo'shmas edik. Faqat bu yil kuzga xudo xolasa biz bulg'or qalampir ekmoqchimiz. O'shaning uchun ya'ni soya uning uchun ziyon yo'q, ya'ni bulg'or qalampir uchun foydaliroq bo'ladi degan fikrda shu go'ngli qilib hozir aralashmani tayyorlayapmiz. Agar o'tgan yilgidek yana pomidor ekadigan bo'lganimizda edi, unda biz loyni o'zini qorishtirib separ edik. Loyimiz tayyor bo'ldi, ancha-muncha qumoqlar ketdi. Yaxshilab qildim. Endi unchamcha mayda chuda qoldi-yu. Mayli endi, bor endi. Endi burgutimiz sekin cho'mich bilan quyyapti. Quyuqligi ham ancha yaxshi bo'ldi. Yana qaytarib aytaman, loyli o'zi ham bo'laveradi. Faqat uni yuvilishi oson bo'lganligi uchun ko'pchilik shu loyli qo'llanmasligi mumkin. Mana bu go'nglisi esa yaxshiroq turadi-yu. Biroq o'sha sizga kerak paytda issiqxonaning ustini yuvaman deganingizda yuvishingiz ham qiyin bo'lib qolishi mumkin. Ayniqsa bizga o'xshab kuzgi mavsumga yana ekin eksangiz, unga ko'p soya yoqmaydigan bo'lsa, u payt sizga qiyin bo'ladi. O'sha biz yuvishda qiynalmaylik degan ma'noda nima qilardik? Loyli qilardik. Bu safar esa unaqa xudo xolasa muammo bo'lmasligini taxmin qilib, bulg'or qalampir ekadigan bo'lganimiz uchun go'ng bilan aralashtirib qilyapmiz. Mana shu cho'mich bilan endi sekin-sekin sepilaveradi ustiga. Bunday. Hoppa, ana burgutimiz ham ancha qo'li kelib boshladi. Shuni sekin-sekin sep ketaveramiz. Bu ichkaridan manzara hali bo'yi kaltaroq bo'lgani uchun, burgutimiz bo'yicha yetmayotgani uchun o'rtagacha bormayapti. Hozir o'zim ham sepaman. Soyalat etganimizda taxminan 30-35% miqdorida qilishimiz kerak soya miqdorini. Ko'p bo'lsa ham bo'lmaydi. Shu paytgacha havolar bulut, ozgina yomg'ir ham bo'layotgani uchun ora-sirada ko'proq bulutli bo'lgani sababli salqin bo'lganligi uchun biz sepmadik. Endi kunlar kechadan boshlab isib boshladi, ancha sezildi. Shu maqsadda endi soyalatish kerak degan xulosaga keldik. Ya'ni nima uchun endi qilyapsiz degan savol bo'lsa. Oldingi yil ham shunga o'xshagan videolar yuklaganmiz soyalatish bo'yicha. Qisqa video albatta. Shu izohlarda yozishardi. Ohakli qilib sepsangiz yaxshiroq ushlaydi. O'sha zo'r, shuni seping bu loyli bo'lmaydi deb. Shunga quyidagicha izoh berishimiz mumkin. Ohakli aralashma birinchidan plyonkani yemirib yuborar ekan, ya'ni uni yaroqlilik muddatini qisqartiradi. Ikkinchidan
u juda qattiq yopishgandan uni yuvishingiz qiyin bo'ladi. Kerak paytda o'zingiz tozala olmay qolasiz. Mana shu ekinga bu soyalik qilib boshlasa. O'shanaqa muammosi bor. Shu sababli biz shu loyla aralashmani qo'llashni ma'qul ko'ramiz. Keyin hozirgi paytda turli xil shu sanoatda ishlab chiqarilgan soyalatish vositalari bor. Alyumin to'r deydimi? Adashmasam nomi shunday. Keyin o'tmishda ko'rardim, mana hali eski lunkali kassetalardan to'qilgan bir to'r sifat bo'lardi. Ularni hammasi yaxshi, ko'p yilga yaraydi. Masalan, yomg'irda yuvilib ketmaydi, kerak paytda yechib olasiz, bir necha mavsum ishlatishingiz mumkin. Bunda gap so'z yo'q. Faqat biz o'zimiz ekkan joyimiz, misol uchun bu hovlimizda to'r sotik joyga ekilgan bodring unaqa katta joy emas. O'zi shundoq ham xarajatlarimiz ko'p. Ana o'g'it, plyonka xarajatlari ham videolarimizda ham aytayapman, hosilcha zo'r emas. Qaydadir biz adashyapmizmi, yaxshi parvarish qila olmayapmizmi, shuncha o'g'it berishimizga qaramay, balki tilini tushuna olmayotgandirmiz, balki salqinlar natijasidadir. Masalan, 1200 tup ekkan bo'lsak, ikkita issiqxonaga o'rtacha shu 100 kilodan teryapmiz desak bo'ladi-da. Shu 109, 110, bir safar 209 chiqdi, undan keyin unaqa chiqmadi. O'rtacha 100 kilo deb olaylik. Kechagi bozorda 5,5 mingdan sotdik. 100 kilo 550 ming. 550 minglik terishimiz uchun masalan bir o'g'itli suvga 150 ming so'mlik masalan o'g'it ishlatyapmiz shekilli, mineral o'g'itlar. Uni xarajati bor. Ya'ni xarajat ko'p va bu sutdagi soyalatish vositalari ular ham arzon turmaydi-da. Shuning uchun hali yana daromadni kamaytirmaslik uchun biz qo'limizdagi mavjud bo'lgan, salgina to'g'ri bizni yomg'irlar ko'p bo'lsa urintirishi mumkin. Bu qo'lbola usul, loyli, ammo arzon. Ya'ni xarajatni kamaytirishni bitta yaxshi usullardan bittasi. Misol uchun u maxsus sotiladigan qimmat yechimlarni olish mumkin. Agar siz ko'zingiz yetsa, shunaqa ko'proq sota olaman. Qishi bilan kimlardir erta yetishtirgandir bodringini yoki boshqa ekinini erta yetishtirib, issiqxonasini isitish tizimi bordir, ha? Qimmatroq sotib, ancha xarajatlarni chiqargandir, qoplayotgandir, unda bo'lishi mumkin. Ammo bizniki isitilmaydi. Tabiatni o'zining issig'i bilan yetishtirishga qaratilgan. Shu nuqtai nazardan, ya'ni bizga bu ortiqcha xarajat. Qanaqangi to'rlarni sotib olish. Yangi boshlayotgan dehqonlarga ham shu maslahatimiz, ya ortiqcha xarajat qilib, hamma narsasini olib ish qilmaganingiz ma'qul. Birinchi qo'lbola usullar bilan issiqxonangiz bo'lmasa shu toldan yo terakdan ham qurib 1-2 yil yetishtirib ko'ring. Qo'lingizdan keladimi, yo'qmi? Sizga ma'qulmi, yo'qmi bu ishlar? Ha? Sizning yeringiz buni ko'taradimi? Siz sharoitingizda buni ilojisi bormi yetishtirishni? 1-2 yil ko'rasiz, ma'qul ko'rsa, ko'rsangiz, keyinchalik shuni astoydil shug'ullanaman desangiz, qo'shimcha xarajatlaringizni qilaverasiz. Masalan, to'rlarni olish, temirdan qimmat issiqxonalar qurdirish va hokazo va hokazo davomidan sekin bo'laveradi. Birdaniga bir 20-30 million sarflab, hammasini qilib, lekin ekinni tuzuk yetishtira olmasangiz, bu muammo. Keyin 2 yildan keyin bu faoliyat to'xtatsangiz, bekorga o'sha pul behudaga sarflangan bo'ladi. Shu ma'noda bu loyalashishni ham shu qo'lbola usulda qilishimiz bu bilib qilyapmiz. Xarajatni kamaytirish uchun qilyapmiz. Ya'ni bu bilmasligimizdan yoki o'sha tajribasizligimizdan ham emas, ham bizga ayni paytda shu yechim ma'qul. Balki kelajakda to'rlarni olish bizga ma'qul bo'lar, xarajatimizni ko'tarar, biroq hozircha bu bizga ortiqcha narsa. Ham to'r sotik joyiga menimcha kamida $100 xarajat ketsa kerak bu to'riga ham. Ya'ni qo'shimcha xarajatda bu. Boya hosilcha ko'p emas dedim. Shu o'rinda esimda borida aytib ketay. O'tgan sovuqlar ekinimizga bunaqa ta'sir qilmadi qattiq. Biz har xil antistress vositalari bilan ushlab qola oldik shekilli deb oldingi videomizda aytuvdim. Biroq qarang, mana salqinda naychalar to'kib yorish mumkin-da sarg'ayib. Masalan, mana bu kichkina hop, qaydasan. Mana bu naychalar to'kilib ketishi mumkin, mana bular sarg'ayib. Bizda bu narsa yo'q. Dedim oldingi videom. Mana bular yaxshi turganday bo'lib turibdi. Xo'sh, sal xarra bo'lyapti-da.
yaxshi turganday bo'lib turibdi-yu, ammo yaxshi o'smayapti. Misol. Mana qarang, pastga qaraymiz. Mana pastida sal o'sib boshlagan. Mana bu harakatga o'tgan. Bular esa mayda holatda qolgan. Mana ikkitasi. Mana bitta ham bor. Mayda holatda qolgan, mana tepasi esa o'sib boshlagan. Bu degani har holda bizi naychalarimiz, bizdagilar sarg'ayib qolib to'kilmagan bo'lsa ham, go'yoki bizda yo'qotish yo'qdek tuyulsa ham, ammo baribir ma'lum bir salqin paytda yetarlicha oziqqa yaxshi ola olmagandir, boshqa bo'lgandir. Ya'ni bu naychalariga kuch yetmayapti bodringni. Shu bilan bu qotdi, tepasidagilari o'sayotgan bo'lsa, demak bular yuksak ehtimol o'smaydi degani. Va keyinchalik qurib to'kilib tushadi degani. Ya'ni o'sha sovuq baribir ta'siri bo'pti shekilli. Buni sekin tashlasak ham bo'ladi. Yo'q. Kuzatish uchun yana mani tursin bir ikki ham bular. Ammo lekin bari oxir oqibat bular otashimiz yo'q. Demoqchi bo'lganim, sovuqni baribir ta'siri bo'pti shekilli. Ming sarg'aymaydi deganimizga qaramasdan. Bu ham o'sha hosilni kamroq bo'lishiga ta'sirini ko'rsatadi. Yana bitta ma'lumot. Bilasiz, biz oltin go'rt sep chiqdik bodringga. Hop. Nimani, ya'ni shu mavsum oxirida albatta aytamiz, to'liq buni samarasi bo'lib bo'lmaganligini. Hozircha ko'p sezilmayapti deb aytdim. Faqat bir narsa. Turmush o'rtog'im allergiyasi paydo bo'lib qoldi, mana shu bodringga ishlagani kirsa, shu badani qichishib boshlayapti. Ya'ni shu ma'noda buni ziyoni bor ekan. Xabaringiz bo'lsin. Nagamgin bir qo'llamoqchi bo'lsangiz, shunaqa reaksiya berib olishi mumkin, allergiya qilishi mumkin va sal naqa kun iliqroq paytda, nisbatan issiqroq paytda ayniqsa ishga kirganimizda 1-2 soat ishlasak, xuddi nimada nafas yo'lda ozgina achishishlar paydo bo'lyapti. Juda qattiq emas, lekin seziladi. Mana shunaqangi hozircha, ya'ni ishlovchilarga-da, insonga bir nimagacha unchalik foydali tarafi ko'rilmayapti. To'g'risi internetga kirib bir ko'rmoqchi bo'ldim. Ya'ni oltin go'rtni insonga zarari deb qo'rqib ketmayin deb kirmayapman. Chunki hali buni ichida ishlashimiz kerak, majburimiz, endi sep qo'yganmiz. Endi keyinchalik mana bu pastki barglarni olganimizda balki yengillashib qolar. Olib tashlaganimizda uni ta'siri bodringlar tepaga chiqqandan keyin har holda sal yengil bo'ladi. Ammo yaqin 20 kun majburimiz mana shu bilan amallab chidab ishlashga. Biz bilan birga bo'ling, davomi yana ham qiziqroq bo'ladi. Har doim bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun katta rahmat. Birgalikda yana ham ko'proq natijalarga erishamiz. Issiqxonalarimiz loyla bo'ldik, ustidan ko'rinishi mana shunday. Mana bu tarafi. Yo'q. Bu ichkaridan ko'rinishi, menimcha taxminan 30% ga to'g'ri kelayotgan bo'lishi kerak. Sepayotganda sal quyuqroq sepishingiz mumkin. Chunki qurigandan keyin yana sal ochiradi. Shuni hisobini olib, sal to'qroq qilib sepsangiz, aytaylik 35% qilmoqchi bo'lsangiz, 40% qilib sepas. U quyoshda qurib, loy sal ochirib, nimada shamolda ozgina to'kiladigan to'kilib, shu 30-35 ham qolishi mumkin. Bunday loyihalash nima uchun amalga oshirilishiga doir xabari yo'q odamlar bo'lsa, ichimizda eslatib o'taman, kun issig'ida, quyoshli davrlarda issiqxonani loyihalash ekinlarni issiqlik stressidan asrashga qaratilgan, ya'ni haddan tashqari quyosh ekinlarni qiynaydi, rivojlanishi qiynaladi, issiqqa qarshi kurashib, harakat qilib hosili kamroq bo'ladi, xullas mushkul bo'ladi ularga rivojlanishi va issiqxonadagi harorat keskin ortib ketishi mumkin. O'shalarni oldini olish maqsadida biz quyoshli mavsumda issiqxonalarni loyihalab turamiz.